Obunachilar, sizlarga краска si top toza, 2026 yilda ishlab chiqarilgan, birorta ham chaqa chuqasi yo'q. Bitta vaz, ikkita vaz, naqd besh oltita mahsulotlarimizni ko'rsataman. Videoda o'tkazib olmasdan oxirigacha ko'ringlar. Oxirgi bitta so'rimizni 1 million so'm arzoniga berib yuboramiz. Скидка ga, joy bo'shashishga 1 million so'm ham, 1 million so'm arzoniga berib yuboramiz. Diqqat bilan ko'ringlar. Ushbu Malibuga o'xshagan uzun so'rimiz 240 ga 340 размер da 5 200 000 so'm. Qashqadaryogacha 5 200 000 so'mdan yetkazib beramiz. Olinglar, mana shuni. So'rimizni BYDsi, bo'ylari balandkidan, корона посол da, 240 ga 290 размер dagisi 4 800 000. Keyingi so'rimiz 240 ga 290, oyoqlari yong'oqdan, tortma gulli, chiroyli, o'ziga yarasha, odamni o'ziga jalb qilib oladigan so'rimiz. Именно bu sizni darvozaxonangizga yarashadi. Ranglarini qarang, ranglarini. Bu so'rimizni narxi 4 200 000 so'm. Surxondaryo, Qashqadaryo ichida. Keling, keling, endi atirgulli boshqacha bitta so'rimizni ko'rsataman. Keling, keling, keling. Buni qaranglar, buni gullarni qaranglar, gullarini ham, atirgulli, atirgulli taylarni qaranglar, bu вид ini qaranglar, вид ini. Качок so'rimizda bu mashinlarni chiqargan, bonkalarni chiqargan. Xullas, bu so'rimiz 4 600 000 so'm. Qashqadaryogacha доставка si ichida. Shuni yetkazib beramiz. Aloqaga chiqaverasizlar. Ha, endi bu oppog'oy, bu boshqa narsada endi. Oppoqqina. Pollarni qaranglar, toza, laklangan, o'zimga ham bir boshqacha ko'rinadi, boshqacha yoqadi. Buni ham oyoqlari yong'oqdan, вид larini qaranglar, вид larini. Bu so'ri tunuka fonlaringizga yarashadi mana shu so'ri. Yomon, dod boradi, olib borib qo'yingda. 4 800 000 so'm buni ham narxi. Доставка lari bor, Surxondaryogacha доставка bor. Aloqaga chiqaverasizlar. Marg'ilon so'rilari. Endi bu so'rimizga keladigan bo'lsak, bu so'rimiz ходовой, juda ham zo'r. Gullarni qaranglar, gullarni ichlariga qoralar sepilgan, oyoqlarini qaranglar, oyoqlarini yarashganini. Bu ham bir, buni to'qidan ham bor rangini, ochida ham bor. Bu ochroq rangi, rangini to'qrog'i bor. Endi bu so'rimizga keladigan bo'lsak, buni narxi 4 200 000 so'mga, Surxondaryogacha доставка si ichida, 4 200 000 so'm bor yo'g'i. Hozirgi обзор qilgan so'rilarimizni deyarli hammasi 240 ga 290. 285 ga 285 bo'lgan беседка miz. Tomi ham bo'ladi. Bunaqangi стропил lar tashlab, tunuka qilib, chiroyli qilib tomini yopib beramiz. Vodiy bo'yicha o'rnatib beramiz. Buni narxi 8 million 500 ming so'm edi. Endi hozirda buni 7 million 500 ming so'mga vodiy bo'yicha olib borib o'rnatib beramiz. Shoshilinglar. 1 million so'm arzoniga berib yuboramiz. Sababi shu yerda bolajonlarga basseyn qo'yib berishimiz kerak. Basseynni joyi shu. Quloq miyani yeb yuborishdi, basseyn qo'yib beringlar deb.